Man hech kimga qarz bermayman. Sababi qarz berib o'zingiz yomon ko'rinib qolasiz odamga. Nega? Kimgadir qarz berdingiz deylik va u qarzni vaqti keldi, sizga beradigan vaqti keldi. U qarz olgan odam qochib yuribdi. Bergisi kelmasdan. Yo'q, endi siz telefon qilib so'rashingiz kerak. Mana bunaqa menga pul kerak, to'lovim kelib qoldi, kreditimga to'lab yuborishim kerak deb sabab bilan keltirib olishingiz kerak. Yana anu qarz olgan odam nima deydi? "Voy, u namuncha bitta shu pul ekan-u" deydi. Lekin bu yerda o'ylab qarasangiz, siz undan qarz so'rayotgandek bo'lib qolasizda. O'zi kimga qarz bermaslik kerak, bilasizlarmi? Yaxshilikni bilmaydigan, ko'rnamay ifloslarga qarz berish kerak emas. Nimaga? Vaqtida qaytarmadimi, labzini buzdimi, demak u erkak emas. Haqiqiy erkakka qarz berish kerak. Men shuning uchun hech kimga qarz bermayman. Qarz beraman, beradigan odamlarim bor. O'zimda yo'q bo'lsa ham topib, boshqadan olib bo'lsa ham beraman. Mana shunaqa. Shuning uchun manimcha bunaqa holat sizda ham bo'lgan.